O'zbekistonning 59-Venetsiya Biennalesidagi ishtiroki doirasida Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan buyuk alloma Muhammad al-Xorazmiy merosini o'rganishga bag'ishlangan sessiyalar tashkil etilmoqda. Muhokamalar davomida ishtirokchilar madaniy merosni asrab-avaylash, san'atni rivojlantirishda zamonaviy texnologiyalardan unumli foydalanish bilan bog'liq dolzarb masalalarga e'tibor qaratishmoqda. Jarayonlar haqida Jamshid Soatov xabar qiladi. Mamlakat imijini ilgari surishda uning xalqaro madaniy ma'rifiy tadbirlar, forumlar, ko'rgazmalardagi ishtiroki muhim ahamiyat kasb etadi. Sababi bu orqali o'zimizning boy madaniy merosimiz haqida dunyo ahliga keng tushuncha berishimiz mumkin va bunday imkoniyatni Venetsiya Biennalesi taqdim etadi. 1895 yildan buyon o'tkazib kelinadigan mazkur yirik tadbir shu kunga qadar o'zining dozatligi va mashhurligini yo'qotgani yo'q. Mana o'sha mashhur lokatsiya Venetsiya Arsenali. Bu yerda 80 dan ortiq davlatlarning turli ekspozitsiyalari o'rin olgan va qayd etish kerak, 8 oy davom etadigan Venetsiya Biennalesining dasturi ham puxta ishlangan. Xususan madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan turli xil uchrashuvlar, madaniy ma'rifiy tadbirlar, musiqiy dasturlar tashrif buyuruvchilar uchun hozirlab qo'yilgan. Ahlining mamlakatimiz tarixi va madaniyati, boy san'atini yaqindan o'rganish istagi tobora ortib bormoqda. O'tgan yili Venetsiyada mahalla, shahar va qishloq hayoti muvaffaqiyatli taqdim etilgan bo'lsa, joriy yilgi 59-chi zamonaviy san'at biennalesida buyuk olim Muhammad al-Xorazmiyning ishlanmalari, uning ilm-fan rivoji uchun qo'shgan hissasiga bag'ishlangan bilimlar bog'i yaratildi. Tashrif buyuruvchilarning pavilyonimiz bilan tanishish istagi katta. Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi boshchiligida ishlangan mazkur loyiha xalqaro ekspertlar tomonidan yuqori baholanmoqda. I'm very happy and honored to participate in this pavilion. O'zbekiston pavilyoni bo'lmuş ushbu bilimlar bog'iga tashrif buyurish shaxsan men uchun katta baxt. Buyuk rassom Ag'mont aytganidek, san'atning asosiy vazifalaridan biri uning ustida mulohaza yuritish, fikr almashish va mazkur platforma bizga ana shunday imkoniyatni taqdim etadi. E'tiborlisi bu yerda nafaqat ilm rivoji uchun ulkan hissa qo'shgan o'zbek olimi Al-Xorazmiyning ilmiy ishlanmalari, balki madaniyat va san'at olamiga doir bugungi kunning eng dolzarb masalalari muhokama qilinmoqda. O'zbekistonni ushbu muvaffaqiyatli loyiha bilan tabriklayman. Keyingi biennalelarda ham mamlakatingizdan shunday faollikni kutib qolaman. Mening fikrimcha O'zbekiston pavilyoni konsepsiyasi juda qiziqarli va kreativ ishlangan. Avvalambor bu yerda o'ziga xoslik ko'zga tashlanadi. Bu oddiy va biz o'rgangan san'at asarlari emas, balki hech kim kutmagan va yaxshi ma'noda lol qoldiradigan bilimlar bog'i. Ushbu maskanda madaniyat va san'at sohasi vakillari, yosh rassomlar, dizaynerlar algoritmlarga asos solgan Al-Xorazmiyning ilmiy ishlanmalari va bugungi kunning dolzarb muammolarini atroflicha muhokama qilish imkoniyati mavjud. Aslida, O'zbekistonning o'tgan yilgi va bugungi ko'rgazmalar o'rtasida bog'liqlik bor. Mahalla barchani birlashtiradigan odob va axloq maskani. Bilimlar bog'i birdamlikka chorlaydigan ilm ma'rifat markazi bo'lib xizmat qilishi shubhasiz. O'zbekistonning mazkur biennaledagi ishtiroki doirasi rejaga asosan turli mavzularda sessiyalar tashkil etilmoqda. Ulardan biri raqamli san'atga o'tish mavzusiga bag'ishlandi. Ta'kidlanganidek, ushbu jarayon rassomlar, hunarmandlar uchun haqiqiy revolyutsiya hisoblanadi. Albatta, shiddat bilan rivojlanib borayotgan zamonaviy texnologiyalar san'at olamiga ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qo'ymaydi. Buning salbiy va ijobiy taraflari sessiya ishtirokchilari tomonidan atroflicha muhokama qilindi. Aniq misollar asosida mulohazalar yuritildi. Mening fikrimcha pavilyon har tomonlama juda qiziqarli ishlangan. Uning mualliflari munozaralar uchun qulay platformani yarata olishdi. Bugungi mulohazalarda rassomlar, muzeylar vakillari ishtirok etib, raqamli san'at sohasining muhim jihatlari borasida fikr almashdilar. Zamonaviy texnologiyalar shiddat bilan rivojlanib borayotgan bugungi kunda raqamli san'atning ham o'rni bor albatta. Uning turlari ko'p: virtual reallik, 3D art, audio art kabi yo'nalishlar shular jumlasidandir. Bu esa o'z navbatida raqamli san'at sohasining ko'p qirrali ekanligidan dalolat beradi. O'zbekiston pavilyonidan katta zavq oldim. Raqamli texnologiyalarni san'at bilan uyg'unligini ushbu pavilyon va unda taqdim etilgan algoritmlar asosida ishlaydigan pianinoni misol qilib keltirsa bo'ladi. Bugungi mulohazalarimiz har tomonlama muhim va samarali bo'ldi deb o'ylayman. Har kim texnologiyalar va san'atni bog'lab turuvchi jihatlar borasida o'z qarashlarini ilgari surdi. Navbatdagi sessiya fotosurat san'atiga bag'ishlandi. Mulohazalarda O'zbekiston va chet ellik yosh fotosuratchilar, kuratorlar, madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi vakillari ishtirok etishdi. Muhokamalarda ushbu yo'nalishning tarixi va kelajagi, uning rivojiga e'tibor qaratildi.
Bilimlar bog'ida tashkil etilgan bahrobaytlar ham pavilyonga tashrif buyuruvchilarning e'tibordan chetda qolmadi. Algoritmlarga asoslangan elektron pianino va tambor hamohangligidagi musiqiy sadolar adabiy kechaga o'zgacha fayz bag'ishladi. Tadbirda yosh shoirlar qalamiga mansub she'rlar o'qildi. Ko'zlangan maqsad milliy boyligimiz bo'lgan o'zbek tilini targ'ib qilish, uning betakror jihatlarini ochib berishdan iborat. Eslatib o'tamiz, 8 oy davomida O'zbekistonning 59-chi Venetsiya zamonaviy san'at biennalistagi ishtiroki doirasida yana turli mavzularda madaniy tadbirlar, yetakchi mutaxassislar ishtirokida sessiyalar tashkil etiladi. Jamshid Soatov, Sherzod Olmasov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Italiyadan maxsus.